muhammad ibl hasan aytadi agar bir kishi musulmonlardan mingta mushrikka bir o'zi hamla qilsa bunda hech qanday yomonlik yo'q deyapti uni qarang muhammad hasan bu hanafiylardagi imom hanafiy mazhabidagi agar bitta musulmon kishi mingta mushrikka hamla qilsa deyapti bir o'zi hech qisi yo'q deydi bu majnunlikmi aslida hozirgi odamlarni tilida bu narsa majnunlik odamlarni tilida hop endi to'g'ri sharti bor bu narsani sharti hozir aytadi agar najot topishga umidi bo'lsa yoki dushmanga bir zarba berishga umidi bo'lsa deyapti najot topishga umidi ya'ni eplay olaman chiqib ketaman shunchani ichidan men desa mumkin ya'ni olloh xohlasa hech qanday ajablanarlik joyi yo'q buni qochib qolishligi udda qilib imkon topsa yoki imkon topmagan taqdirda ham dushmanga zarba berib o'laman desa ya'ni anchasini adabini berib qirg'in barot qilib o'laman desa zarari yo'q yo'qtiru agar o'shanday bo'lmasa ya'ni manfaat bo'lmasa deyapti qarang makruh deyapti ko'rdingizmi qarang bor yo'g'i nima deyapti shuni ham qarang manfaatsiz qilgan taqdirda ham makruh deyapti ha bugun uni mushrikka chiqarib yuborishyaptiku şey masalan shunaqa qilgan odamni yani, kofirdek bir muomala qilishyaptiku unga bugun sotib berish halol uni keyin unga ziyoniga kofirga ma'lumot berish halol keyin ko'ryapsizmi odamlar qay darajada johil bo'lib ketganligini bor yo'g'i nima deyapti shunchalik hikmatsizlik qilgan taqdirda ham bor yo'g'i makruh deyapti u chunki manfaatsiz qildi bu ishni deyapti makruhu bor yo'g'i nega makruh bo'ladi desa chunki o'zini nafsini talofatga duchor qildi bu odam manfaatsiz deyapti musulmonlarga manfaatsiz endi gohida u o'zicha istihod qiladi manfaat bo'ladi deb o'ylaydi manfaat bo'lmay qoladi agarda bu kishining maqsadi musulmonlarni ularga jur'atli qilish bo'lsa toki ular ham musulmonlar ham shuni qilgan fe'lini mislidek fe'lni qilishligi uchun buni ham joizligi hech bir uzoq gap emas deyapti ya'ni aytmoqchiki musulmonlarga shijoat berish maqsadi bo'lsa qiziqtirishda ya'ni musulmonlarni <imgü> unga qo'shilib yana haligi yoshlar qiziqib yana xuddi shu ishni qilaman deb ana shu qiziqishlik shuni nazarda tutsa agar bu ham joiz deyapti chunki bunda musulmonlarga manfaat bor ba'zi ko'rinishlardan va agar uning maqsadi dushmanni irhob qilish bo'lsa qo'rqitish ya'ni musulmonlarni salobatini bilib qo'ysin ular demoqchi bo'lsa ana shuning uchun nafsini qatl qilsa talofat yetkazsa ya'ni dinni izzatiga kufrni zaiflashtirishga mana bu ham sharafli bir maqomdir olloh mo'minlarni o'z so'zida bunda maqtagan degan olloh mo'minlardan nafsini sotib olgan degan yani bizniki emas nafs ollohga sotib qo'yganmiz jannat evaziga uni aytdikku bir narsa bozorda savdo qilsangiz pulni to'laganingizdan keyin narsani olasiz yo ikkalasini ham olasizmi ham pulni ham narsani olasizmi yo'q unaqa gap ketmaydi savdoda nafs topshirib qo'yildimi tamom endi ana shuni hozir dalil qilyapti mana sen nafsingni topshirib qo'ygansan qanaqa bo'lsa ham ketdi nafs olloh mo'minlardan nafsini sotib olgan deyapti mana bu narsani mana imom qurtubiy tafsirida kelgan ekan vaqola ibnul arobiy ibnl arobiy aytadijz meni nazdimdagi sahiy gap shuki joiz bu ish deyapti ya'ni yuqoridagi masala haqida gapiryapti u ham ya'ni bitta odam mingta odamga hamla qilishi chunki bunda to'rt xil ko'rinishda işte manfaat bor birinchisidan shahodat talab qilish ikkinchisidan zarba berish dushmanga vujudi nikaya uchinchisi musulmonlarni jur'atlantirish shijoatlantirish jura to'rtinchisi kufr nafsini zaiflashtirish tumntag'ay bo'lib qochadida hammasi keyi hozir ko'rib turibsizku mana shuni ta'sirida haligi hazillashib ham bir uzun yani, ko'ylak kiygan arab haligi nimalar qilib ko'rsatishyaptiyu prikollar qilib bir chamadonni otib yuborsa bitta kafega kirib hamma tum to'rqa bo'lib qochib chiqib ketyapti odamlar yani yuragi yorilib aslida bu mo'minni kofirlar qanday ustidan kuladi qo'rqitib aslida kofirni xuddi shunday ustidan kulish bu ibodat aslida yuragini yorib to'g'ri uni avlaviyoti boshqa narsa biz asl hukmni gapiryapmiz avloviyot boshqa narsa ya'ni gohida nima avlo shu avlomi hozir yoki boshqa vaqtdami qilish u boshqa masala lekin asl hukmni gapiryapmiz ya'ni ho'p uchinchisi mana shu dedi musulmonlar jur'atlantirish to'rtinchisi ularni nafsini zaiflashtirish ya'ni kofirlarni chunki ular ko'rsinki deyapti kofirlar ya'ni bu bittani qilgan ishi bo'lsa u endi hammasi nima bo'lar ekan bularni deb o'ylasin bular shu fikr kelsin ularga bittasini ishi shu bo'lsa bo'lardi u hammasini nima bo'lar ekan endi bular qilsa ana shu uchun bugungi kunda masalan musulmon kishi ham shu uchun shaxssiz tarzizda siz masalan da'vatchisi bo'lsangiz ham hattoki bir o'ziz shaxsiy o'ziz hech kimga suyanmasdan bir ishlar qilishingizni ko'rsatib bering butun dunyoga buni olloh biladi to'g'ri aslida lekin siz dinni manfaati uchun birovga o'zingizni ko'z ko'z qilishingiz uchun emas ko'rsatib bering siz bir o'ziz nimalar qila olishligizni toki o'sha dushmanni xayoliga shu fikr kirsin bir o'zi bular shuncha ishni qilsa bu bunga o'xshaganlar bir yuzta bo'lsa nima bo'lib ketadi bu, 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 genler, bu ana shu narsani ko'rsatish bor deyapti bunda ularni bu nafsiga g'alayon soladi yani o bu g'alayon nima foydasi bor hop deyishingiz mumkinda g'alayon foydasi hozir ko'rinmaydi ertaga to'qnashuv bo'lganda ko'rinadi to'qnashuv bo'lganda o'sha g'alayon ta'sirida oyog'i qaltirab qo'li qaltirab u turolmaydi qochadi mana shu g'alayonni shu biz bugungi kunda musulmonlar qalbimizga kirib qolganda nima uchun masalan haligi oldingizdan bir polis o'tib ketsa birdan qo'l oyog'iz qaltirab qoladi masalan nimaga chunki o'sha g'alayonni musulmonlar ja qalbiga sindirib qo'ygan ular hamma yoqda vah vuv qilib moshinalar bilan o'tib qaytib yurib hamma yoqda o'zini dabdaba qilib ko'z ko'z qilib yurib ana shu sabab g'alayon kirgizib qo'ygan musulmonlarni qalbiga shug uchun oldin o'tib ketsa oyoq qo'l qaltirab qoladi mana bu musulmonlarda asl bo'lishi kerak asl bu narsa ya'ni Rəsulullahın sözlərinin təsdiqi hamı şu Nusir tu bir ruh deyilənlar. Mənə qorxıçılıqla nusrat verilgan.